Umumiy qoidalar. Ushbu yo'l harakati qoidalari respublika hududidagi yo'llarda harakatlanishning yagona tartibini belgilaydi. O'zbekiston Respublikasi yo'llarida transport vositalarining o'ng taraflama harakatlanish tartibi belgilangan. Yo'l harakati qatnashchilari yo'l harakati xavfsizligi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni ushbu qoidalarni va unda keltirilgan svetofor ishoralari, yo'l belgilari qatnov qismidagi chiziqlarning o'zlariga tegishli bo'lgan talablarni bilishlari, ularga amal qilishlari, shuningdek o'zlariga berilgan huquq doirasida yo'llarda harakatni boshqarayotgan tartibga soluvchilarning ko'rsatmalarini so'zsiz bajarishlari shart. Yo'l harakati qatnashchilari harakatlanish vaqtida boshqa qatnashchilarning harakatlanishiga xavf tug'dirmasliklari kerak. Vakolati bo'lmagan jismoniy va yuridik shaxslar tomonidan yo'l qoplamani buzish yoki ifloslantirish, yo'l belgilarini, svetoforlarni va harakatlanish tashkil etishning boshqa texnik vositalarini o'zboshimchalik bilan olib tashlash, o'rnatish, to'sib qo'yish, shikastlantirish, yo'llarda harakatlanishga to'sqinlik qiluvchi narsalarni qoldirish taqiqlanadi. Harakatga to'sqinlik tug'dirgan shaxs uni tezda bartaraf qilish uchun imkoniyat darajasida barcha choralarni ko'rishi. Agarda buning iloji bo'lmasa, o'zida bo'lgan barcha vositalar bilan xavf-xatar haqida harakat qatnashchilarini ogohlantirishi va ichki ishlar organlari xodimlariga xabar berishi shart. Mazkur qoidalarni buzgan shaxslar O'zbekiston Respublikasining amaldagi qonun hujjatlariga binoan javobgarlikka tortiladilar. Yangi tahriridagi yo'l harakati qoidalarida quyidagi yangi atamalar joriy qilindi. Avtopoyiz, ulagich moslamalari bilan ulangan egarli, shatakka oluvchi va yarim tirkama yoki yuk avtomobili tirkamalardan iborat transport vositasi tarkibi. Bolalar guruhini tashkiliy tashish. Yo'nalishli transport vositalariga daxli bo'lmagan avtobuslarda 8 va undan ortiq bolalarning tashkiliy tashilishi. Yo'l yoqasi. Yo'lning qatnov qismiga u bilan bir satqda bevosita tutashgan qoplama turi bilan farq qiladigan yoki bir yo'l chizig'i yordamida ajratilgan qoidalarga muvofiq harakatlanish, to'xtash va to'xtab turish uchun mo'ljallangan bo'lak. Foto va video qayd etish. Yo'l harakati qoidalari buzilishining maxsus avtomatlashtirilgan foto video texnik vositalari yordamida qayd etish. Quyidagi atamalarga yangicha ta'rif berildi. Avtomagistral 501 yo'l belgisi bilan belgilangan, har bir yo'nalishning qatnov qismlari yotiq chiziq bilan ajratilgan, u bo'lmaganda yo'l to'siqlari bilan, shuningdek, boshqa yo'llar, temir yo'l va tramvay yo'llari, piyoda va velosiped yo'lkalari bilan bir satqda kesishmaydigan yo'l. Ajratuvchi bo'lak yo'lning yonma-yon joylashgan qatnov qismlarini ajratuvchi transport vositalari harakatlanishi yoki to'xtashi uchun mo'ljallanmagan yo'l sathidan baland yoki bir yotiq chizig'i bilan belgilangan qismi. Mototsikl kajavali yoki kajavasiz ikki g'ildirakli transport vositasi. Aslahalangan holatdagi vazni 400 kg'dan oshmaydigan 3 va 4 g'ildirakli mexanik transport vositasi. Shuningdek, dvigatelning ish hajmi 50 santimetr kubdan yuqori, konstruktiv tezligi soatiga 50 kilometrdan ortiq bo'lgan skuter, kvadrotsikl, elektroskuterlar ham mototsikllarga tenglashtiriladi. Tartibga soluvchi O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Davlat yo'l harakati xizmati va harbiy avtomobil nazorati organlari xodimi o'z xizmat vazifalarini bajarayotgan qoidalarda ko'zda tutilgan ishoralar yordamida yo'l harakatini tartibga solish vakolatiga ega bo'lgan va bevosita amalga oshirayotgan yo'ldan foydalanish xizmat xodimlari, temir yo'l kesishmasi va sol kechuvidagi navbatchilar, tartibga soluvchi maxsus ish kiyimi va taniqli belgisiga ega bo'lishi shart. Aholi punkti, kirish va chiqish yo'llari 522 va 525 yo'l belgilari bilan belgilangan hudud. Haqiqiy vazn, transport vositasining yuki, haydovchi va yo'lovchilari bilan birgalikdagi vazni.